bo'lsang kim yig'laydi? 82-bob. Yodingda tut. Dam olish bu kuch-quvvatni tiklab olishdan o'zga narsa emas. Og'ir ish kunidan so'ng divanda g'ujanak bo'lib yotgancha 3-4 soat televizor ko'rishga ko'ngil qanchalar sust ketadi. Paradoks shundaki, bu istakka bo'ysunib 3-4 soat teledasturlarni tomosha qilganingizdan so'ng o'zingizni ishdan kelgan paytingizga nisbatan ham xorg'in, darmonsiz his etasiz. Uyg'un hayot kechirish uchun kuchni tiklab olish juda muhim. Biroq bu aynan kuchni tiklab olish jarayonidan iborat bo'lishi lozim. Dam olish sizni qaytadan hayotga qaytarishi joiz. Kuchni chindan ham qaytadan tiklash sizga quvvat va nikbillik ato etadi. Haqiqiy dam olish o'zingizdagi eng yuksak, eng yaxshi tuyg'ularni xotiralashga majbur etadi. Qalbingizdagi olovni kuchaytiradi. Aflotun aytganidek, men insonning vujudi sog'lom bo'lgani holda u o'zining ezgu fazilatlari bilan ruhiy muvozanatga sabab bo'ladi deb o'ylamayman. Menimcha, aksincha, ajoyib ruhiy muvozanat o'zining ezgu fazilatlari bilan jismni eng yaxshi holatga olib keladi. Demak, yaxshi dam olish ko'ngilni xotirjam etadigan unsurlarga ham ega bo'ladi.